Selam dostlar, sizning bilan men Ziya ham eng temiz sahifa. Bugun biz de qora jilakli midengalar rulet pishiramiz. Bizga kerak bo'lajak 4 dona yumurta og'i, 1 shimitim tuz, 1 osh qoshig'i limon so'gi, 200 gram shakar pudrasi, 1 osh qoshig'i kukuruz kraxmali. Krem uchun bizga kerak bo'lajak 33% süt isti, ya'ni slivki, temincha shakar pudrasi, 250 gram irimshik siri, 250 gram qora jilagi. Eng boshda yumurta og'ini 1 shimitim tuz qo'shib to'g'raymiz. Massa biroz og'arug'ach shakar pudrasi istaymiz. Mikser yordamida boshda akrin, ondan so'ng shakar pudrasini qo'sha zo'r tezlik bilan titriqli massa borliqqa kelguncha yoqincha 5 minut bulg'atamiz. Limon so'gi istab qo'loq bilan uzoqlab to'g'raymiz. Ham kukuruz kraxmali istab yana bulg'atamiz. Hazır qatnashmani pergamentga solamiz. Ham 140 gradusli duxovkaga 30 minutga qo'yamiz. 33% süt istini irimshik, sir ham temincha shakar pudrasi istab bir turli massa borliqqa kelguncha bulg'atamiz. Pishib chiqqach, merenganing ustini tizamiz. Hazır merengani tugaraklab turib 5 soatga so'tqishga qo'yamiz. Nechik sizga bu rulet do'stlar? Ishasa Shoyan TV Instagramina yozib jibaringiz. Bugunga men sizning bilan sog' bo'lasham.